Подписчик lar, mana ko'ryapsizlarmi, yo'q? Buni qarangizlarda, va o'kkarding bolasi. Qo'g'irchoqday mashin, ko'ryapsizlarmi, yo'q? Ey, buni mana qarangizlarda, belimdan ham moytta bor, moyttag'ini kor bu. Ko'ryapsizlarmi, yo'q? Buning bolaniga mana bultining o'rnina tikan qo'yibdi. Ko'ryapsizlarmi, yo'q? Bironta boyag'i gladiatormi degichkina ulag'u bolani jirtib jo'ra, shunday chakin qilibdi. Lekin borku, egasi ham tilla xotin ekan. Xotin emas, qizda. Buni qarangizlar. Ko'tanni sug'urib olayotgan qilibdi borku. Остановка da o'tirgan qiz emas, o'l emas egasi. Egasi mana bunga yerda o'tiribdi, hozir ko'rasizlar. Mana aka, ko'ryapsizlarmi? Ichida o'tiribdi borku egasi, mazza qilib. Bu mashinaning pastligini qarangda, tizimdan kelayotir borku, tizim qatori. Mana yerda parraklar qo'yibdi, 3 ta 4 ta parrak qo'yibdi, boya shamolni kesayotgan. Mana aka, Moskopning eng xo'roz mashinalaridan bu. Hozir egasidan ham intervyu olaman. Buni qaranglar, ey, shayton ey, shaytoncha. Bu mashinaning o'zi shayton, egasi shaytoncha ekan. Gap yo'q lekin. Vash bo'lsin degan yerdan bo'ldi.